Aka, nima qilyapsiz yangi mashinani? Mashinani hamma joyiga qopqoq yopishtirib yubormoqchiman. Farg'onalik ukamiz uyiga qopqoq yopishtirib mashina olib ketdi. Nega endi andijonlik самосвал mashinamiz mashina olmaydi? Besh million mashinamiz bir mashina bo'lib, shahar ichiga mana TJ oq g'ishtlardan yetkazib beramiz, akalar. Bu soy bozordan gapiryapmiz, faqat TJ g'isht emas, boshqa g'ishtlarni olib qo'ying. Qora g'ishtlari ham bor, hammasidan bor. Arzon narxlarda shahar ichiga yetkazib beramiz. Ixcham mashinalar, aka. Sanag'i zo'r, xudo xohlasa. Andijon shahar markaziga, Eshshahar, Chorguzar, Kashshof ko'cha, Зелёный ko'cha, hammasiga bemuammo kiradigan mashinamiz. 2000 ta, 3000 talik mashinalar, akalar. Yetkazib beramiz. Sifatli g'ishtlar.